15 yil, 20 yil oldin, 25 yil oldin deylik, ajrimlar judayam kam edi. Hozirga kelib ajrimlar ko'payib ketdi-da. Nima uchun? Yo'qchilikdan. To'qchilikdan ham ajrashayotganlar bor. Erini qadri yetmaydiganlar ham bor. Aytadi, bitta jinniga bitta shinni deb. Bor unaqalar ham. Erkaklar kamayib ketgan, oilam, bola chaqam deydigan erkaklar judayam kam. Hayotga yengil qaraydigan erkaklar ko'payib ketgan, judayam ko'payib ketgan. Yetishadi, ajrashgandan keyin sraz ayol kishidan, o'sha ayolidan ayb qidiradi. Anaqa bo'ldi-da, pismadonki bo'ldi-da deb. Sen o'zing oppoqmiding? Sen ro'zg'orni cho'tka qilib qo'ysang, erkak bo'lib ro'zg'ori tarozisida onang bilan otangni bir pallada, xotiningni, farzandlaring bitta pallada bir xil olib yursang, hech qachon ajrim bo'lmaydi. Hech qachon. Shuning uchun esingizdan chiqarmaydi. Sizlar o'ylaysizlar, ajrashgan ayol ertaga xo'r bo'ladi. O'zing kelasan yonimga, o'zing kechirim so'raysan, o'zing meni qadrimga yetasan. Ayol kishi bukilsa ham sinmaydi. Oilasini boqadi. Men bilgan ayollar, otasiz farzandlarini katta qilgan ayollar kam bo'lgani yo'q. Davlatimizga foydasi tegyapti. Agar bilsangiz, bozorga chiqasizmi, musofir yurtga borasizmi, yarmi ayol kishi. Oilam, bola chaqam, bolalarim birovdan gap qilishim kerak emas. O'qitishim kerak, ertaga qariganimda rohatini ko'raman deb musofir yurtga chiqib ishlagani qancha. Bozorga borsangiz ham, mashina haydayotganlar ham ayollar, rosa ko'p. Nega? Oilam, bola chaqam, bolalarim katta qilishim kerak, boqishim kerak. Ham erkak bo'lib, ham ayol bo'lib ro'zg'orini qilayotgan ayollar juda ham ko'p. Erkaklar kamayib ketgan, juda ham kam. Oilalarning qadriga yetinglar. Puli borlar ham bor. Ikkita xotin qilib qo'yadi, karilab yuradi-da, olguncha va'dalanib yuradi-da, tug'dirib qo'yadi-da, orqasidan shaltag'ini oqizib yuradiganlar ko'p. U ayollar o'zi uchun harakat qilib, uy-joy qiladi-da, u erkaklar bor, ba'zi bir erkaklar. "Men olib berdim" deydi. Olib berasanmi? Ko'tiga bitta ayol kishini qo'pol qilib aytganda, ichki kiyimini olib berib, ko'tiga bitta tursiy olib bermagan erkak uy-joy qilib beradimi? Ayol kishi qilishi mumkin. Erkak kishini ham boqib oladi erini, agar eri yaxshi bo'lsa. Ayol kishi bolalarini boqqanmi, itida erini ham boqib oladi. Lekin oilam deb bola chaqam deydigan erkaklar kamayib ketgan, juda ham kam. Bor erkaklar 4 ta xotini ham, 3 ta xotini ham, 2 ta xotini ham guldek qilib olib yuradigan erkaklar bor. Men eshitib tan beraman. Ba'zi bir erkaklar bor. Do'koni bo'ladi, biznes qiladigan erkaklar bor. Badalani qop beradi-da. Qatdan topaman desa, tegirmondan topasan deydigan erkaklar bor. Bitta alimenti to'la olmaydiganlar bor. Uyatini qaytgan. Hay. Mana qayerga erkak o'rinda ko'rmayman. O'ylamaylar, ajrashgan ayol ko'chada qoladi. Qolmaydi hech qachon. Ishlaydi, bolalarini o'qitadi, yediradi, ichiradi. Siz alimentdan qochyapsizmi? Siz o'ylamang. Hayotim zo'r bo'lib ketadi deb. Bolangizni luqmasidan qochgan erkak hayotda 1-2 bo'lmaydi. Hayotda 1-2 bo'lmaydi. Shuning uchun esingizdan chiqarmanglar. Siz ajrashdingizmi? Ertaga meni oldimga qaytib kelasan, meni qadrimga yetasan. 2 ta bolang bilan, 3 ta bolang bilan kimga keraksan deysizmi? Farzandlariga kerak u ona. Ertaga qariganda maza qilib o'tiradi. Bolari boqadi, farzandlari yonida. Ertaga sizning yoningizda kim bo'ladi? Hech kimingiz bo'lmaydi. Ota-onangiz o'lib ketgan bo'ladi, aka-ukalar o'zingiz yo'lida bo'ladi. Siz sho'ppay o'zingiz qolib ketasiz. Xotiningizni, bola chaqangizni hayoti davom etaveradi. Siz hayotingiz to'xtab qolgan bo'ladi. Shuning uchun esingizdan chiqarmang. O'shaning uchun oilani qadriga yetinglar.